Adasi, Ha? o'rtoqlarim bilan o'tirishga bormoqchi edim. Pul bering. Nechada? 2 soatdan keyin, 6da. O'shanga pul bersangiz, Qara, kechagan qo'y, nima qilasan yoqqa borib. Kech uyda o'tirgan tinchgina kechki payt hozir. O'rtoqlarimni ham oilasi bor, eri bor. Ularni ham eri ruxsat beryapti, boryapti. Men ham o'rtoqlarim boradi, men uyda o'tiraman. Nima qilay endi men ularni eri ruxsat bersa? San sal kallangni ishlatgin, kechki payt ham yuradimi odam? To'ydan oldin boshqacha, to'ydan keyin boshqacha. Shunaqa to'ydan oldin qop-qop va'dalarni bergan. Chiqma menga, tushundingmi? Jim o'tir. Bormaysan dedimmi, bormaysan. Asabimga tegma, bo'ldi. Boraman dedimmi, boraman. Hamma o'rtoqlarim boradi, nima men qolishim. Qo'y, nervimga o'ynayapsan. Iltimos qilaman sendan. Qo'y, mani nervimni qo'zg'atma. Men sen bilan urush janjal qilgim kelmayapti. Просто так bormaysan. Просто так siz hozir menga qo'l ko'tarmoqchi bo'ldingiz. Shunaqami? Yolg'onchiman, to'ydan oldin boshqachaman, to'ydan keyin boshqachaman, o'zgaraman deb aytdingiz. U, Boraman.